Narsalar tugatib oldik, inshaalloh narsalar sekin yig'ishtiryapmiz. Nasibaga yarasha oldik, har yilgidek mo'l ko'l bo'lmasa ham Alloh bergan rizqini yedik, uni shogirdlar shu yerda. Bismillah. Jon ichiga arilar kirib olgan, pilaylar to'ldi. Narsalar arilar yopishib olgan. Orani ari bosib. Mana shu Arshanda yo'li bo'ladi. Hammaga mashhur, Instagramda hamma kelib tomosha qiladigan. Arshanda yo'li mana shu yerda. Bo'ldi, mana shular yig'ishtirib oldi uni asallar ovqat. Saqichlaridan bo'shagan. Kimga shu yaxshi asal saqichlaridan, nimasidan zabrusli, mumli asallar kerak bo'lsa ham aloqaga chiqaverasizlar mana. Meni oila. Pastda nomer qo'yib qo'yaman, shu nomerlarga aloqaga chiqib, kanalga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib, laykni bosib qo'yaveringlar.